Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana, Xudo xohlasa, o'choqlarimiz, bu ayaqli variantdagi o'choqlarimiz, har xil razmerlar: 60 litr, 60lik, 85lik. Xohlasanglar, bunaqa yer o'choqlarimiz ham bor. Mana, yangi anaqada qilyapmiz, yangi variantda yer o'choqlarimiz. Kimgadir haligi oldingi yer o'choqlar kerak bo'lsa, mana, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu ayaqli variantdagi nimalarimiz, o'choqlarimiz. Xudo xohlasa, har xil razmerlarda bor, bemalol zakaz qilaverasizlar. Andijon viloyati bo'ylab доставка miz бесплатный, qolgan joylarga kelishamiz, akalar. Quva, Farg'onaga ham aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz. Mana, akalar, o'choqni tayyorlash jarayoni. Сварщик imiz Otabek. Otabek aka, charchamayapsizmi, aka? Rahmat. Bo'lyapti. Mana, nima deysiz endi? O'choqlarni sifatli, hamma zo'r qilib beramiz. Zakazlarga qarab, har xil turda bo'lsa, zakaz qilaverasizlar. Качественный qilib qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana, bugun yakshanba bo'lishiga qaramasdan, akamiz ishlayapti. Inshaalloh, har qancha bo'lsa qilib beramiz. Bugun 25 yanvar, hafta kuniga yakshanba, 2026 yil. Ha, kimgadir qalin to'rtli listdan, konteynerda, polidan degani bo'lsa, ulardan ham mana yer o'choq qilib qilib beramiz, akalar. Inshaalloh, yangiliklar kuzatib boraverasizlar.